Barış gelişimiz yıllık olsun. Allah hakkında toylar hazret etsin. Biraz tolg'unyan da şu yüzden. Aytma tolg'unyan desem sıçramaysan. Yok, hayacan var, hayacan. Ağzını çıkarır. Yok, babasın. Ben bulan her gün maaşına koyuyorum. Biz geldi değil mi? Yaxşı günlərdə Allah'ın rızanızı kılsın. Buna muratlarınız varsa muratlarınıza yetir. Bahtlı maşallahınız attı. Hemen müncizəmin həmişə xidmətini qılıyorsunuz. Sadıq bir farzand qılınız hemen müncizəmin. Köp olsun Allah'ın kızlarınız. Sağlam evlatlar. Aslında bu grup grup da ubeyde açar. Düzen yemin düzeltti. Ticaret kursuna. Yani boşuna ya. Tamam. Bir dakika bekleyin. Yeni tazam aldım. Rıfat. Atak. Al. Canım kim? Kim? Necha haq ko'ryapmiz hala, oylanish kerak hali. Ko'chada bashalarga hali. Yalnız üşürey. Kelin. Yıkayam bir şey, yıkayam. Yıkayam aynı. Ne yapıyorsun sen? Yarış geldik. Biraz kengishik, kengishik. Biraz açılayıq, biraz açılayıq. Yaxşılab bana. Hadi hadi. Bize bizim çapan. Hadi bizden bulalım. Damat üşüre ekan mayli biroq. Hadi mayli boshla. Josa. Oynab kızırgan bir mi? Kimga? Musti. Hadi hadi. Musti. Kel kel kel. Sendan ko'p tatliq. Sendan ko'p gapirgan, sendan ko'p bilgan. Oyoqlar to'xtatib qo'yasiz. La kechga olib boryapmiz. Ana. Hop hop. Ay, Olyapmiz. Chevarani yursin, ota-onasiga, qaynota-qaynonasiga vafo bo'lsin. Amin, Alloh. Dostlar düşman doldu zamanlar. Yaşlılarga düşkünler yamanlar. Kanday kanday doldu bu zamanlar. Oy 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 nereye gitti bu vicdan imanlar. Kanday kanday doldu bu zamanlar. Oy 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 nereye gitti bu vicdan imanlar. Kenan, Çantada bu var mı? Saçlarımı kırptırıp Hadi hadi. Qudag'aylar buni ketayotganlar. Tartib miningizlar. Hadi aslanım, hadi aslanım. O ayağını gözümün de fren. Hadi aslanım. Eyvallah. Hadi aslanım. Benim aslanım. Olay ne lan? Hadi aslanım, hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonli yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgilli. Kastoma shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yor yor ey modni kastim shimla muborak. O'ng'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin, uvalli juvalli. Qani sozanda, xonanda, karni, surni shoxidan o'ynab chal. Hey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgil. Boshdan qol. Sen aka malik aka. Aka. Nima turiblar? Baba. Al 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 al. Al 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 al. Islanma. Islanma. Kiremiz uzat lan. Bana düşür ince. Düşür basın düşür. Istakanlarımız qo'ng'ishilsin, chaqırdab ko'ngillardan uchmaysiz. Həmişə xatlaşında olayım. Şulan vaxtda qondirib, nasip olsa. Gel, gel. Menga kerak emas, menga so'm. Tost aytsangiz. Aldık jon sog'lik qilsin. Vachim bolamiz bilan Farid kuyovim qo'sha qarishim. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlari yetsin, o'g'li qizi ko'p bo'lsin. Inshaalloh nasib nasib bo'lsa. Shunday ota-onalarga vafoli kelin kuyovlar bo'lib yetishsin unda. Oldik. Ey, sen sen unaqa bilmay. Sen bilmagan bo'lsan. Qanday kuyovlar? Время давно прошло, и ты забыла все, и черный мерин тут, и дома твоим. Время давно прошло, и ты забыла все, и черный мерин тут, и дома твоим. Продалась уверенно. found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night. All the heartache is need a place to hide, but I can't find one. It wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin to bone. Hello, welcome home. Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin to bone. Hello, welcome home. Hello, welcome home. Walking out of time, looking for a better place. Something's on my mind, always in my head space. But I know some. Молодец, молодец. Ay, молодец. Toý bugün, bolalyň şat bugün. Kaygını yad edelim, bolun şadiyan. Tant edin, kaldırıp elleri, kaynadıp dilleri, aydın aytalin. Üstün daşında her gün, bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, gireliyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece balık gurulu. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytsın, Sadıyan tarla sanıp hedil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, Aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Üstün başında her gün bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen çıkyan kıyık baralıyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece balık bu. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele berip ele gel bize balık vuralı. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bize balık vuralı. Vay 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 vay. Yor yorlar salolar ostida yoshlarimizni to'y davrasiga ajoyib kuy-navolar bilan chorlab qolaylik. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Ahal endi sizlar qadimizlar uchun kelinimizning salomi, kelin salomlarini hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar to'yga ulashsin deymiz. Qani ketdik. Ikki yoshni bir qilgan, salom salom yor yor, kelin salom yor yor, avval Xudoga salom, payg'ambarlarga salom. Bitta chiroyli guldiroz archalar bilan. Salam yar, salam salam yar, yar, gelin salam yar, yar, salam salam yar, yar. Uyning katta bekasi, sevganitining egasi, ba'zan orqa shumasi, kelin salom yor yor, qabul aylay qaynonasi, sizga salom yor yor. Chalamiz urf-odatimizga binoan kelin ko'p yashang, qo'shganingiz bilan qo'sha qaringlar deymiz. Endi kuyov bolamiz o'z nomimizdan qolaversa aziz mehmonlardan iltimos nomidan iltimos qilamiz. Tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'y niqobini ayirsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ymog'ingizni iltimos qilamiz. Aziz mehmonlar, sizlarning gulduros qarsaklaringiz ostida. Katta rahmat. To'ydan bora bo'lsin. Endi kelindir kuyovimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlari bor ekan. Ya'ni yoshlarimizni baxt soziga, vals soziga chorlab qolamiz. Ajoyib kuy-navolar ostida Dilomonat Ajonov Белый танец. Hey! Yoshlarimizni sizlarning ijozatingiz bilan o'zlari uchun tayyorlangan to'y dasturxoniga taklif qilamiz. Marhamat, kelindir kuyovimizga yo'l beraylik. Qo'shgan bilan qo'sha qarishsin. Ajoyib sozlar ostida ketdik. Yoshlar qo'shganingiz bilan qo'sha qarang yo'q. Xonadoningizdan hech qachon ezgu kunlar, to'y tantanalar aytmasin deymiz. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nurali otaxonlarimiz va mehri daryo onaxonlar, chiroyli lobar opa-singillarimiz, zabardast bahodir aka-ukalarimiz, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz ham davramizda ishtirok ettiribdilar. Barchalarga kelindir kuyovning nomidan ming ta'zim, assalomu alaykum deb qolamiz. Xush kelibsizlar azizlarim, xushvaqt bo'ling, hamisha hamma vaqt bo'ling. To'lib to'kilmang, olib qoldirmang, ilohim xataringizdan kam bo'lmang. Har bir insonga ezgu kunlarni, mana shunaqa to'y tantanalarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Hurmatli do'stlar, o'zining do'stu yorlari orasida, qolaversa xalqimiz orasida o'zining yaxshi xislatlari bilan, o'zining yaxshi xususiyatlari bilan tanib kelayotgan akamiz Jumanazar akamiz hamda Gulshod yengamizning bugungi oilaviy, qolaversa fayzli, barakatli dasturxonada katta to'y tantananing guvohi bo'lib. Ya'ni bular jondan shirin bo'lgan farzandlari Farid hamda ularning shu kundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak Go'zal va betakror kelinimiz Lachin kelinimizning baxt kechalarini yetib, qolaversa ezgu kunlarni ko'rib turibdilar. Kelindir kuyovimizga gulduros qarshi chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin deymiz azizlarim. Barchalarga katta rahmat. Demak, Farid hamda kelinimiz Lachin sizlarga mehmonlar nomidan, qolaversa aziz do'stlarimiz nomidan, san'atkorlar nomidan avvalambor baxt, omad, sihat salomatlik tilab qolamiz. Hamisha yo'linglar farovon bo'lsin deymiz. Serfarzand bo'linglar deya niyat qilib qolamiz. Mana shunaqa yaxshi niyatlarga qo'shilgan bo'ldi. Kechamizni urf odatimizga binoan, keksasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yosh ulug'boshlar, yosh kichiklar degan maqolga rioya qilgan holda to'y davrasiga Safar tog'alarini katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolmoqchimiz. Safar tog'alari, marhamat davradoshlar arasida bo'lsangiz aka, avvalambor to'y boshchilik zimmasini o'z boshingizga olibsiz. To'y boshimizni, yaxshi niyatlarni, samimiy tilaklarni eshitamiz. Kechamizga duoyu fotihalarni eshitamiz. Hamda bazmu jamshidimizni bismillah deb boshlab bermoqlarini iltimos qilamiz. Safar aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz aka, to'ydan muborak bo'lsin. Sizning ham farzandlaringizga mana shunaqa ezgu kunlarni, to'y tantanalarni nasib aylasin. Halol topganinglar bazmu jamshidlarga buyursin aka. Marhamat. Assalomu alaykum. Mehmonlar. Bugun oqshom to'yimizning sababkorlari Farid jiyan, Lachin kelinimiz turmush nikoh to'ylari. To'yimiz qutlu bo'lsin. Sizlarga baxt tilayman. O'shanda singlim, kuyovimiz nasib etsin. Shu yerda qatnashgan to'yga qatnashgan mehmonlar hammalarimizga shunday to'ylar nasib qilsin. Farzandlarimizning baxtini ko'rmak nasib etsin. Bugun oqshomgi to'yimizni ochiq qabul qilingizlar. İnşallah nasip bo'lsa hozir organizatsion o'tkazaylik. Sog' bo'linglar. Azlarim to'y boshimizga qarshi chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Safar aka, katta rahmat. To'yni chiroyli boshlab berdingiz, omadingizni, baxtingizni bersin. Farid hamda kelinimiz Lachin yana bir marotaba omad, baxt tilab qolamiz. Xalqimiz nomidan sizga ming ta'zim rahmat aytamiz. Har kimga emas Istanbulda mana bunaqa katta dasturxon yozib, xalqimizni bir dasturxon atrofiga jamlab to'y berish. Ilohim baxtinglarni ayangiz, adalaringiz ko'rsin. Halol topganinglar mana shunaqa do'st yor to'plashga, to'y tantanaga buyursin. Yana bir marotaba rahmat. To'ylar muborak bo'lsin do'stim. O'zlari uchun tayinlangan to'y dasturxonda o'tirib bilasizlar, noz ne'matlardan dod bilasizlar. O'tiringlar yoshlar, baxtli bo'ling ilohim. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana yaxshi kayfiyat, kular chehralar bilan to'y tantanamiz shodiyon, chiroyli fursatlarda boshlanar ekan. To'y mobaynida hammanglarga a'lo kayfiyat, yoqimli ishtaha tilaymiz. Mana shunaqa kular chehra, kular tabassum hech qachon azizlarim bir tiylarni ham tark etmasin deymiz. Faqat to'y tantana bazmi jamshiddan umrimiz, hayotimiz turar ekan, mana shunaqa ezgu kunlarga doimo yetirsin deymiz. Bejizga aytmagan ekan keksalarimiz, men shunaqa xalqni sevaman, to'yni yaxshi ko'rgan xalqni. Men shunaqa insonni sevaman, to'yni sevgan insonni. Demakki azizlar, ayting kimdan kamu ko'stim bor mening, sizdek aziz mehribon xalqim bor mening. Xalqimdan aylanay, boshinglar omon bo'lsin deymiz. Hammanglarga yana bir marotaba yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilab navbatni kuy-navolarga san'at qo'shiqlarimizga beramiz. Ushbu oqshom sizlarning qismatingizda yosh iste'dod sohibi, yosh umidlarimizdan, qolmasa o'zining kuy-navolari bilan, o'zining ajoyib taronalari bilan, yoshligiga qaramasdan necha onalarimiz, aka-ukalarimizni mehrini qozongan ukamiz Vefa Allanazarov sara qo'shiqlari ajoyib taronalar bilan xizmatingizda o'tiribdilar. Demak, san'atkorlarning ajoyib kuy-navolari ushbu oqshom davramizda yayrar ekan, yana bir marotaba azizlarim, hordiq chiqaring, yaxshi dam oling, hammanglarga yaxshi kunlarni tilab qolamiz. So'z bilan suhbatni yomon demanglar. Odam ota dunyoga kelganda bodir. Omil bilan Qobil ona qarnida ular ham dunyoga kelganda bodir. Marhamat, to'ylab boringiz. Yana vatan o'ylar yo'q tashvishlarda. Kecha kunduz qilib mehnat, eshitmaydi goho rahmat. Tomog'idan o'tmas minnat, toshlar bor toshlarda. Musofirning, musofirning nomi qattiq, musofirning nomi qattiq, musofirning joni qattiq, savdolar ko'p boshlarida. Musofirning nomi qattiq, musofirning nomi qattiq, musofirning joni qattiq, savdolar ko'p boshlarida. Dardimga davodir so'zingiz, yo'llarga ziyodir ko'zingiz. Dunyoda duoyu o'zingiz, mehribon onajon, onajon. Dardimga davodir so'zingiz, yo'llarga ziyodir ko'zingiz. Dunyoda duoyu o'zingiz, mehribon onajon, onajon. Kimligingiz shafqatli mehribon, mehringiz ham cheksiz beazor. Sizlar bor umrda Kapalagim, ohista ko'ngil kaftimda. Qo'yolmayman seni, oh meni kapalagim. To'xtay ko'rma, Ohista ko'ngil kaftimda qo'yolmayman seni, oh meni kapalagim. Shu haqiqat. Hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qayerlarda kim bo'lasan. Endi unga farqi yo'q, ne azob chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda, hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qayerlarda kim bo'lasan. Endi unga farqi yo'q, ne azob chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda, hamma ayb o'zingda. Ichida qisqaligicha bitirmas, qizlar onga to'la ota-ona tinchimas. Yetmagan qo'ng'iroqlar, lekin bejavob xavotirda kutarida qachon chiqmas. Qiz qaysi har kuni o'zini boshiga shu o'g'li kelajak ota-ona orzu havaslar so'nadi so'nda. Ko'zlaringda tomchi tomchi yosh, o'zingni qiynab meni yetmadim bardosh. Qilgan xatoing uchun o'zingga kimosh, hali bor eding juda yosh. Endi unga farqi yo'q, qayerlarda kim bo'lasan. Endi unga farqi yo'q, ne azob chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda, hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qayerlarda kim bo'lasan. Endi unga farqi yo'q, ne azob chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zi shuni tanlagansan. Nega ishonding unda, hamma ayb o'zingda. Bir kere kırıldım, bir daha kırılmam. Nasıl sevildim içime içime. Neler yaşadım, canımı yaktı çok. Beni de üzülme. Olur da derdim düşersen, dönemedim diye merak edersen. Suçlayıp kendini alınma, başa dönüp kendini savunmam. Yine bunda girdim, çıkamazsın bir tane. Orada fazla durdum mu, utanmayasın aşka. Bir kere bunda girdim, çıkamazsın bir tane. Orada fazla durdum mu, çekiniyorsun aşka. Bir kere kırıldım, bir daha kırılmam. Nasıl sevildim içime içime. Neler yaşadım, canımı yaktı çok. Beni de üzülme. Olur da derdine düşersen, dönemedim diye merak edersen. Suçlayıp kendini alınma, başa dönüp kendini savunma. Bir kere bunda bekledim, çıkamayasın bir tane. Orada fazla durdum, utanmayasın aşka. Bir kere bunda bekledim, çıkamayasın bir tane. Orada fazla durdum, çekiniyorsun aşka. Menimcha oliyman. To'sar ekan nomeri, qap-qora hamma yeri. Ko'z oldimdan gitmedi shu berberi. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. Boshqacha bahorki, kimsa yashlari cho'kki, sevib qoldim shuni nahotki. Chiroyli ekan rostdan ham, sayyidam u bestan ham, yurak manda katta edi tashlana. Boshqacha bahorki, kimsa yashlari cho'kki, sevib qoldim shuni nahotki. Chiroyli ekan rostdan ham, sayyidam u bestan ham, yurak manda katta edi tashlana. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. Sapsarı saçları, güzel kalan kaşları, karalar menedi zamanımız güzel. degan insonning bitta gulbiroz qarsalarini eshitdik sizlardan Rahmat aytib qolamiz. Kechamiz shodiyon hamda qiziqarli fursatlarda o'tar ekan, yana bir marotaba hammalarga omad va sihat salomatlik tilaymiz. Yaxshi niyat aytish davrani har doim go'zal farovonlikka hamda ezgulikka keltiradi. Yaxshi niyat aytish sahifasiga navbatni berar ekanmiz. Kuyov bolamizning yaqin do'stini hamda kelinimizning dugonasini katta mamnuniyatlar bilan to'y davrasiga chorlab qolamiz. Marhamat, kuyov jo'ra hamda kelinimizning dugonasi. Davradoshlar orasida bo'lsangiz, ukamiz hamda singlimiz davramizga kelib shirin istaklaringizni, dil izhorlaringizni bayon etsangiz, undan keyin Xudo xohlasa kechamizni ajoyib taronalar, sho'x sadolar bilan davom ettiramiz. Kuyov jo'ra hamda kelinimizning dugonasi to'y davrasi sizlarga muntazir bo'lar ekan, sizlarning shirin istaklaringizdan qolaversa eng bir orzu niyatlaringizdan davramiz to'lug'liq hamda chiroyli fursatlarga yetib kelsin. Marhamat, kuyov jo'ramizni hamda kelinimizning dugonasini ajoyib sozlar ostida to'y davrasiga taklif etamiz. Kuyov jo'ralar, kelinimizning dugonalari, marhamat. Do'st bilan omadli, gap bo'lsa vayrona ham. Gap do'st qadam bosmas ekan, vayronadir koshona ham degan ekan avvaldan xalqimiz. Kuyov jo'ra, assalomu alaykum do'stim. Xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin, omadinglar bersin. Kuyov bo'lmagan bo'lsangiz, Xudo xohlasa yaxshi qo'shangalarga kuyov bo'linglar. Kuyov bo'lgan bo'lsangiz, ilohim Qo'chqordek o'g'il, Parizodadek qizlarni Allohim nasib aylasin. Yaxshi niyatlar, samimiy tilaklar har doim sizlarga hamroh bo'lsin. Kelinimizning dugonasiga singlim, assalomu alaykum, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Marhamat. tushinglar. Fasllarning bahori yaxshi, sozandaning sozi yaxshi. Kar bo'lsa ham qizning nozi yaxshi. Hammalaring gapining ozi yaxshi. Mehmonlarimizning raqslari yaxshi. Marhamat, tüm qabila uchun. Elik qiladi. Erik dalı devretir, erik dalı devretir. Basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin oğlu naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o cilleri diyesinler. Amanin oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, elin oğlu naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Haydi oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o cilleri diyesinler. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o cilleri diyesinler. Ay bravo arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Bizim var senden, bak bu yana bu yana. Sarsam ince birine, bayılıyorum sana. Herkes bulmuş yarimi, bak bu yana bu yana. Yaralarım seni, yapamazsın. Herkes bulmuş yarimi, bak bu yana bu yana. Ben yaralarım seni, düğününe yapamazsın. Rahmat aytamizlar. O'zimizning qo'shiqlardan ushbu oqshomimizni o'zgacha tananu taratamiz. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Davraga tush, davraga tush, qanot yozgin, misol qo'yish. Marhamat, ketdik. Qo'shig'imiz sizlar uchun. Thank Sen yanımda kır oynaysan, hazırlaşıp cikir cikir koymaysan. Şeyler başkaca kelip düşünmedim, doğrusu nedenligini bilmedim. Sen yanımda likir likir oynaysan, hazırlaşıp cikir cikir koymaysan. Şeyler başkaca kelip düşünmedim, doğrusu nedenligini bilmedim. Vatanı güzel yazdım bu kalmasam, çırağım başkaca sen kız oydanmısan. Vatanı güzel yazdım bu kalmasam, çırağım başkaca sen kız oydanmısan. Yoldan ekan suyganim, hammasi fosh bo'ldi. Jondan tortib sevardim, endi bag'rim tosh bo'ldi. Aql bosgan bo'lgani, tashlab ketdi mani. So'zsiz qoldim o'rtanib, narham dedim maylida. Ko'chamizdan o'tib ketdi, yor yor bilan kiritayim. Navuzimni xush demasdim, qarab qo'ydi jilmayib. O'yga baxtlar yarashdi-yu, men dard bilan kurashdim. O'z sevgisin almashdi-yu, men sevgidan adashdim. Osmonda oy, yulduz qancha sanaman, dardim shuncha. Osmonda oy, yulduz qancha sanaman, dardim shuncha. Chillig'im allaqancha yoqdiyman, mani qancha chillig'im allaqancha yoqdiyman, mani qancha. Endi ko'rmaysan kabi sotqinsan, mani aldab sochilmasdim. Endi ko'rmaysan kabi sotqinsan, mani aldab sochilmasdim. Dayan sevgilim dayan, seni dünyanın yaman, san yürekte bir daman, dünya sen. Ayan sevgilim ayan, dertlerine sen ayan, arzularım istediğim royam sen. Dayan sevgilim dayan, seni dünyanın yaman, san yürekte bir daman, dünya sen. Ayan sevgilim ayan, dertlerine sen ayan. Свои любовь отдаю. jo'ralarni davramizga chorlaymiz. Mana shu yerda priz. Kelinglar kuyov jo'ralar. Qaranglar, hozir chiroyli raqsga tushasizlar. Mana shu ro'mollar sizniki bo'ladi, Xudo xolasa. Endi boshqa ajoyib kuy-navolar bilan qo'llab-quvvatlaylik. Qani ketdik, ajoyib sahna kuyov jo'ralar uchun. Abi, sen bunu al. Bu senin olsun. Kuyov jo'ralar kelinglar, sizlar ham yuqsin mana shunaqa to'ylar, olinglar. Iltimos, biroz yordam beringlar, oling. Do'stim, oling. To'ylarga buyursin, to'ylarga bitta guldiroz qarshi chalinglar kuyov jo'ralarga. Katta rahmat. Endi singillarimizni davramizga chorlaymiz. Shu yerda singillarimiz bor. Boya priz sovrindorlarini e'lon qilgan edik, priz berganlarni e'lon qildik. Azizlar, barchalarga rahmat, priz berganlarga ham. Hammalarga kattadan katta rahmatlarni bayon etamiz. Marhamat, to'y davrasiga Dilnoza, Guli, Lola, Feruza, Zubaydaxonlar davradoshlar orasida bo'lsalar, iltimos beshovliga ham davramizga kelinglar. Dilnozaxon, Guli, Lola, Feruza, Zubayda, iltimos vaqt oling aka. Vaqtini saqlamasdan to'y davrasiga kelmoqingizni iltimos qilamiz. Nomi tutilgan singillarimiz, qizlarimiz borlarmi davramizda? Vefa ajoyib kuy-navolar bilan qo'llab-quvvatlaylik boyagi nomi tutilgan singillarimiz. Dilnozaxon, Guli, Lola, Feruza, Zubayda. Keling singlim. Kuyov bola, Farid, davramizga keling. Mana shu yerda prizlar qo'yildi. Endi patroningizdan 200 lira priz qo'yilibdi. Kuyov bola, mana shu 200 lira sizniki bo'ladi. Xudo xolasa, og'ayni to'yingizga buyursin. Yaxshi kuningizga. Endi kuyov bolani chaqirib o'ynatamizmi azizlar? Kuyov bola keling endi prizni olib keling, urf-odatimizga berib. Qani, Vefa, ajoyib, hech kim davraga chiqmasin, iltimos sizlardan, azizlarim. Davramizga chiqinglar. Mikrofon yetmaydi. Iltimos keling. Ilohim yaxshi kuningizga buyursin. Yaxshi kuningizga buyursin, o'g'il qizingizga buyursin. Olinglar. Oling. Do'stim, bitta guldiroz qarshi chalaylik. Tomosha og'ayniga 100 lira beramiz. Keling. Keling og'ayni. Mayli. Ha, buyursin. Yaxshi kuningizga buyursin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana shu yerda bir necha kunlar qolib ketdi. Mana shularning egalarini chaqiramiz davramizga endi. Chiroyli raqsga tushgan singillarimiz borlar mana shu yerda. Cho'la qizil ko'ylakda singlimiz siz davramizga keling. Vefa ajoyib kuy-navolarni chalib berasiz. Kelinimizning, kuyov bolamizning singillari Nigoraxon ham chiroyli raqsga tushtiribdilar. Nigoraxonni chorlaymiz. Beposhka ajoyib kuy-navolar ostida Nigoraxon keling davramizga. Ajoyib kuy-navolar ostida kuyov bolamizning singlisini to'y davrasiga chorlab qolamiz. Marhamat. Keling. Hey! Kuyov bolamizning do'sti Turg'unbek. Turg'un. Turg'un aka. Gulnozaxon, Gulnozaxon davramizda borlarmi? Gulnozaxon singlimiz, Gulnozaxon singlimizga 100 lira priz shaxsan bizdan bo'ladi. Gulnozaxon davramizda borlarmi, yo'qlarmi? Bo'lmasalar keyin kelgandan keyin sovrinlarni topshiramiz. Hamda shu yerda qora koftada o'ynagan singlimiz bordilar. Chorlaymiz. Shu singlimizni chaqirib qo'ying iltimos. Singlim keling, sizga ham priz bor. Bugungi oqshom albatta keling. Bepashka ajoyib sozlar bilan mana shu singlimizga gulduros qarsaklar ostida to'y tantanamizga o'zgacha fayz qo'yib turibdi raqslari bilan albatta. Keling. O'ynab keling. Ha! Judayam chiroyli raqsga tushadilar. Turg'unbek, keling mana Turg'un. Bu yoqdan beri Turg'unlar chaqirib turibmiz. Keling do'stim. Bepa, bitta kuylovlarni chalib bering do'stim, mana shu Turg'unbekka. Ajoyib sozlar. Hadi. Azam mana shu yerda prizlar bor, xudo xohlasa. Bu yoqda ham prizlar bor. Uni so'ngga qo'yamiz. Vaqtni olib turmaylik. Bo'lmasa mana bu yerda singillarimiz patinka otamiz, raqslarga navbatni bering deb turibdilar. Judayam singilda turibdilar. Demak, hammalar to'ylarimizga chorlab qolamiz, bepashka. Turk mehmonlarimiz uchun ajoyib kuy-navolar bo'ladi. Turk abilar yana bir kere siz uchun. Qani ketdik. Sog' Mana shu yerga yana ham turkcha qo'shiq qo'ymadinglar deb ranjib turibdilar. Shu bitta qo'shiqni qo'ymaylar, ranjib ketmasdilar ular davrada. Abi, şarkımızı getirir misiniz lütfen? Hangi şarkı istiyorsunuz? Ama acil. Lefkaşa, şu qo'shiqni qo'yib beraylik. Ranjib ketmasinlar davrada. Davramizga 5 daqiqa chiqmay turinglar, akalar, mehmon ekan. Bizning turkman xalqida shunaqa gap bor, mehmon otga kelmoq. Endi shu mehmonlarning iltimosini inobatga olaylik. Qani ketdik, boshla. Hurmatli do'stlar, davramizni kengroq ochinglar. Endi internet ham tortmay turibdi. Tayyorgarliklarni ko'rgunlarga qadar indirmiş. Tamam abi be. Ama mehmonlarimizning iltimoslarini inobatga olamiz. Bizning xalqimizning har doim ko'nglida kuyovbolamizning patronlarini iltimosga beraman. Asr dadamizdan chiqinglar. Teşekkür ederiz abi. Katta rahmat. Yaxshi niyatlarga navbatni beramiz. Undan keyin kechamizni davom ettiramiz. Bugun Farg'ona tong otinchi azizlarim to'y tantanamiz. To'y tarmoqni deb davramizni tark etmanglar. Qolib prizlar turibdi. Kendimizning singillari bor ekan, Maroq singillarini davramizga chorlab qolmoqchimiz. Kendimizning singillari, davradoshlar orasida bo'lsangiz, marhamat singlim Maroq, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Allah bence bizden farklı en yaxshi kelamiz o'sha. Rahmat, guldiroz qarsaklar ostida atalib o'tgan sovg'a sarpoylar, ajoyib sovg'alar bilan marhamat. Assalomu alaykum Roza singlimiz, jiyanlari xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin, sovg'a sarpoylar bilan marhamat. Jiyan, Batur. Endi tez ochish konkursi, kuyov jo'ralar, kuyov bolamizning yoniga o'tinglar, kelinimizning dugonalari sizlar ham. Boshqamiz javob bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Kim ochish konkursi? Kelinimiz hamda kuyov bolamiz birgalikda olib keldilar. Bitta guldiroz qarsak chalamiz. Hamda hurmatli do'stlar, Olmaxon singlimiz juda chiroyli raqsga tushdilar. Olmaxon singlim davradoshlar orasida bo'lsangiz, sizga ham priz bor. Ana shu prizingizni olib ketishingizni iltimos qilamiz. Ajoyib sozlar bilan Olmaxon singlimiz. Olmaxon singlimiz davradoshlar orasida bo'lsalar marhamat. Demak, Olmaxon singlimiz tashqariga chiqib ketgan. Mana shu priz o'shaniki, kelib chiroyli raqsga tushsa, prizini beramiz. Kuyov bola, kelinimizni olib davramizga tushing. Urf-odatimizga binoan sizlar uchun atalgan shirin taom to'rtlar bor. To'rtinchisi shu marosimiga navbatni beramiz. Marhamat. Pasmalar getirmangizni rijo etamiz. Ajoyib so'zlar bilan boshqa. Umringiz shu to'rt kabi shirinlar bo'lsin. Ustidagi gullar kabi ochiqlar bo'lsin. Hamisha har doim baxtivon bo'lsin. To'ylaringiz muborak. Ayyom muborak. Sening kuyovlar. Omadingiz bo'lsin ilohim. Venus düğün salonunun personeline çok teşekkür ederiz. Sizlarning faqat yaxshi nastroyeniyangiz hamda chiroyli guldiroz qarsaklaringizni istaymiz. Qarsaklar ostida. Yoshlar baxtli bo'ling. Farid, kelinimiz Lachin, omad baxt hech qachon sizlarni tark qilmasin. Yaxshi kunlar sizlarga hamroh bo'lsin ilohim. Kuyov jo'ralardan shampan sharoblari, marhamat azlarim, bu urf-odatga ham tomosha qilib olamiz. Personal bardak vermenizi rica ediyorum. Kuyov jo'ralarga ham katta rahmat. Ushbu oqshom o'zining behisob xizmatlari bilan to'y tantanamizga zavq bergan. Kelinimizning dugonalariga katta rahmat. Omadingdan bersin. Qanolinglar, omadingdan bersin. Olinglar, yoshlar baxtli bo'lsin. Chiroyli guldiroz qarsaklar ostida. Pastan çıkarmanızı rica edeceğiz. Farid. Farid Bey. Oshna konaklar! Farid Bey. Okulda aşılamaz. Türkmenistan'da aşılamaz. Ermeni aşılamaz. Rahmat. Farid. O'z nomimdan, qolaversa mana do'stu yorlar, mehmonlar nomidan, ayam adam nomidan ushbu oqshom baxt kunlaringizni chin qalbimdan muborakbod etamiz. Musofir yurtda yurimiz azizlar. Barchamiz ona otamizga pul yuboramiz. Oyligimizni yuboramiz. Onajon tomni qilib qo'ying, onajon uyni qilib qo'ying, onajon mashina oling deb. Hech kimni esiga tusharmi onamiz uchun pul yuborganimiz. Onajon biroz sog'ligingizga qarang, kiyim kechak oling deb esimizga tushamaslar. Tushganga rahmat, o'g'il boqqanga rahmat. Onalarimizni biz borinchak Allohim tinch tutsin. Uyim deb uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim tashvishi bitmaydi sizlar. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim. Men uyga borguncha onamni asra. Qalbiga nur yog'dir, sog'inmay tursin. Chopqilab darmonga qoldirma, chopqilab yursin. Bolam, o'g'lim deb quvonib tursin. Men uyga borguncha onamni saqla. Omadim kelmoqda biroz daromad. Yuribman-da, shodu salomat. Yurtimga qaytaman, Men ham salomat. Men uyga borguncha onamni asri deganning bitta guldiroz qarsaklar bo'lsa. Onalarimizning boshi omon bo'lsin. Ilohim yaxshi kunlarni ko'rsinlar. Do'stim, ayangiz, adangiz baxtingizni ko'rsin ilohim. Yaxshi kunlar sizga hamroh bo'lsin. To'yimiz qanaqa o'tyapti azizlar? Chiroylimi? Bitta guldiroz qarsak chalinglar. Katta rahmat. Endi yoshlarimizni vaz soziga chorlab qolamiz, urf-odatimizga binoan. Undan keyin kechamizni davom ettiramiz. Для молодоженов tanz azizlar. Vefa Nazarovning ijrosida. Ha, kuyov bola Faridbek, ammingiz bor ekanlar, ayangizni, adangizni ismidan gapiraman deb turibdilar. Sohibjamol ammalari. Ammam keldi, hammam keldi deydi. Sohibjamol yanga. Opa, bormisiz davramizda? Sohibjamol opa. Keling opa. Assalomu alaykum. Boya prezident qo'ygan opamiz ilohim farzandlaringizni ham yaxshi kunlarni ko'rib yuring ilohim. Marhamat. Chiroyli guldiroz qarsalar ostida bepasda ajoyib sozlar bilan oltin yuzukda oltin zanjirlar ilohim kelinimizga baxtini ham oltindek qilib bersin. Rahmat. Olmaxon borlarmi? Shu omonat qolib ketmasin endi. Olmaxon singlim. Prizsizni olib ketmoqingizni iltimos qilamiz. Raqsga tushish kerak emas. Boyatdan beri chiroyli raqsga tushib turibsiz. Keling singlim. Oling. Mana singlimizga guldiroz qarsak chalib qo'yinglar sizlar. Muborak bo'lsin. Yoshlarimizni baxt soziga chorlab qolamiz. Qani ketdik. Yoshlarimiz uchun baxt tadi, baxt tadi. Vefa ukamizning ijrosida. Dunyolarga tenginam, oh yurakka kenginam, sarg'ala gulginam, seni ranjitmadimmi? Bemahal kulgi tutib, qancha g'amlarni yutib, faqat sabrlar kutib, seni ranjitmadimmi? Ko'ngildagi tasalim, shin achchiq asalim, shu go'zalim mazalim, seni yig'latmadimmi? Kulma dardi shu ekan, kimga gul, kimga tikan, taqdirim shu ekan, seni yig'latmadimmi? Meni lola, lola, gul lolaginam, lola, lola, gul lolaginam. Hayollarim bo'ysunmaydi, yurak sensiz yasholmaydi, mening lolaginam, oh lolaginam. Bilsang cho'q qalbim, hammadan asraysan, o'zim suyganimni seni ranjitmadimmi? Tongdagi uyg'onib yoki yoto'g'inib, dunyolardan qizg'onib, seni ranjitmadimmi? Ko'ngildagi bazorim, shin achchiq asalim, shu go'zalim mazalim, seni yig'latmadimmi? Kulma dardi shu ekan, kimga gul, kimga tikan, taqdirim shu ekan, seni yig'latmadimmi? Yoningdaman, baxtimiz bo'ldi butun. Yoningdaman, qiynaldik yillar uzun. Yoningdaman, sen oppoq libosdasan, men takror kirmoqdasan yonimda. Yoningdaman, qo'yib yubormam endi seni. Yoningdaman. Deydi. Nikoh uzugi muborak bilan Nigoraxonni yaxshi niyatlarini eshitamiz hamda nikoh uzuklarini kiydirishlarini iltimos qilamiz. Nigoraxon singlim, assalomu alaykum. Yangi muborak bo'lsin. Ayangizga, adangizga kelin muborak bo'lsin. Ilohim baxtini bersin, ayoli shunday bo'lsin. Marhamat. Chiroyim, baxtim bor deydi. Hammanglarga to'y tantanamizni eng bir chiroyli shodiyon fursatlari, tarixlarga yoziladigan zavq varaqlari ushbu oqshomimizga o'zgacha fayz, o'zgacha nur qo'shdi. Safar baba, qarindoshlarimiz bormi? Safar bobolari duolar qilib to'yimizni ochib berdilar. Endi duolar qilib yoshlarimizga yaxshi niyatlarni aytsalar. Safar baba, keling. Aka, oyam salom berdik. Assalomu alaykum yana bir marotaba. Asar mana shu insonga bitta guldiroz qarshi echaraylik. Nima deganda to'y boshchilik zimmasi har kimga ham qo'yilmaydi. 500 odam bor, har bir odamga mehr oqibat ko'rsatadigan insonimiz omadingiz bersin. To'ydan muborak bo'lsin. Yana bir marotaba bitta duo qilasiz. Marhamat. Mana bugun akşam yanına başın koyup baktığlarına yanına bazısı 2 yaşta bakmayız, uzak olmayız. Hammalarimiz Hasan rahmat akalar. Ilohim farzandlaringizga mana shunaqa yaxshi kunlarni Allohim muyassar qilsin. Biz xizmatda bo'laylik. Endi azizlar, gul otish marosimiga navbat keldi. Bo'ydoq yigitlar hamda turmushga chiqmagan qizlarimiz, singillarimiz. Marhamat, kelindir kuyovimizning orqasiga o'tib olasizlar. Faridbek. Bo'ydoq yigitlar, turmushga chiqmagan singillarimiz, bo'ydoqlar. Man o'ylanaman degan, man o'ylanaman degan yigitlar. Hamda qizlarimiz, kelin bizning komandadan so'ngra gulni otasiz. Demak, qizlar ko'rinmayapti. Turmushga chiqmadik singillarimiz. Ko'rinmayapsizlar. 1 2 3 Tozadan sanaymiz. 1 2 3 Chaqiring mana shu yigitlar, keling. Keling jo'ra, keling gulni tutgan. Bitta qarshi chalinglar shu yigitga. Mayli, kim olsa olsin, baxtli bo'lsin. Ilohim yaxshi kunlarga o'tsin. Farid kelinimiz Lachiqxon yana bir marotaba omadinglar bersin, rahmat. Zo'r to'y berdinglar, yaxshi to'y berdinglar. Dasturxonam to'lin to'kin, hammani nasibasi yaxshi. Do'stlaringiz, o'rtoqlaringiz yaxshi dam oldi. Ilohim topganinglar mana shunaqa to'yga bersin, o'rtoq. Omadinglar bersin. Endi hurmatli do'stlar, yor-yorlar sadolari ostida kelindir kuyovimizni baxt to'ylariga uzatamiz. Undan keyin zakunchikli qo'shiqlarimizni aytamiz. Harakatli yor-yorlar sadolari ostida. Daha aytamızda şu yerda kuyovlarni ikkita qo'shiq qo'ysin deya iltimos qilyaptilar. Yor-yorlar sadolari ostida kelindir kuyovimizni uzataylik, undan keyin qo'shiq bo'ladi. So'z beramiz, va'da beramiz.